Limfa haqida bilmasangiz, точно bu videoni oxirigacha ko'ring. Bu nima, qizlarjonlar? Bu sizlarni yuzinglardagi морщинка laringlarni tortib beradigan, lifting effekt berishga yordam beradigan va bu uchta usulda maza qilib ishlatsanglar bo'ladigan massajyor. Bu massajyorni siz har doim qandaydir kremlaringiz, сыворотка laringiz, serumlaringiz yoki bo'lmasam пенка laringiz yordamida ham mazza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Кстати, bitta секрет ini aytaman. Bu mahsulotni siz морозилка da saqlashingiz kerak va bu mahsulot ishlatayotgan paytingizda muzdek bo'lishi kerak. Ana o'shanda реальный va juda ham tezlik bilan natija beradi. Mahsulotni ishlatishni bilmagan qizlarimizga ko'rsatib o'taman. Qizlarjonlar, nimalarga foydali, qanaqa qilib ishlatiladi, hammasi полный yozilgan. Yuzlaringizni osilmasligi, ajinlar tushmasligi va yuzingizni четкий effekt berishini xohlasangiz, ushbu guashani siz limfa drenajligini xarid qilib ko'rishingizni